Bugun boshqacha. Yurak ham jim emas. Kecha endi boshlagandek edi hammasi. Bugun esa tugayotgandek bo'laligi. Bir simxona kulgular va orzular endi xotira bo'lib qolar ekan sekin. Deraza yonidagi o'sha partalar, biz yozib ketgan oddiy sirlar. Vaqt sekin o'tadi deb o'ylardik, aslida esa uchib ketibdi yillar. Kimdir kuladi, kimdir jim bugun. Chunki bu lahza qaytmaydi bir umr. So'nggi qo'ng'iroq yurakda qoladigan ovoz. Bugun ko'zlarida quvonch va sog'inch, birga o'tgan eng go'zal yoshlik. So'nggi qo'ng'iroq bolalik ortda qolmoqda, lekin bizdagi o'sha xotiralar yillar o'tsa ham o'chmaydi aslo. Eslaysanmi o'sha shovqin tanaffusni? Orzular haqida gaplashganimizni. Kimdir katta bo'lishni istardi. Bugun esa vaqt bizni ulg'aytirdi. Simxona jim, lekin ichimda ovozlar qolgan. Har bir burchakda kulgular yashar, go'yo vaqt hali to'xtamaganday. Bugun yurak nimanidir sezadi. Bir davar asta ortda qoladi. So'nggi